Xo'p, 91-yil ishlab chiqarilgan, 05 07 qilib terilgan. Toza detallari terilgan, bitta ikkita пятно lari bor ekan. Lekin aka aytyapti, motor, ходовой, коробка ishi yo'q. To'rtta yumshoq baloni. Saloni yaxshi, чехол, полик, коврик hamma yo'q joyida. Olasan, minasan degan 07 05 dan 07 qilingan 07. Bagaji bonus ekani. Gazi bormish qilib. Yuztalik metani. Holati yaxshi, hech qanaqa расход yo'q. Olasan, minasan degan mashina. Motori 05, ha? 91 05. Xo'p, generalni yozib beraman deyapti. Narxi 1400 dollar deyilyapti. Bir qator o'zidan kelishasizlar. Kirgilida turibdi mashina, generalni yozib beradi. Layk bosib, video tarqatgan bilan aloqaga chiqaverasizlar.